Alaykum. Bugun siz bilan sifatlar mavzusi bilan qaytadan tanishamiz. Demak, sifatlar ingliz tilida adjectives deyiladi. Demak, sifat nima? Sifat bu otni yoki narsa, odam, joy nomini tasvirlab beradigan so'z. U quyidagilarga javob beradi. Ya'ni qanday, qanaqa, nechanchi, nechta kabi so'roqlarga javob bo'ladi. Hop, masalan, big house nima? Katta uy. Qanday uy? Katta uy. Chiroyli qiz. A beautiful girl. Qanday qiz? Hop, chiroyli qiz. Keyingisi new phone. Qanday telefon? Yangi telefon. Bu yerda new, big, beautiful, new so'zlarimiz sifatni ko'rsatib beruvchi, ya'ni sifat hisoblanadi. Ya'ni sifat so'z turkumi adjective hisoblanadi. Hop, biz uchun yo bo'lmasam cold day, sovuq kun. Qanday kun? Sovuq kun. Bu ham cold so'zi, demak sovuq ma'nosini bildirib, sifat bo'lib kelyapti. Hop, endi ikkinchisi, ingliz tilida sifatlar qayerda turadi? Ingliz tilida sifatlar har doim otdan avval keladi. Formulasi adjective plus noun. Adjective plus noun. Mana small room, kichkina xona, happy child, quvnoq bola, red flower, qizil gul kabi. Ikkinchisi to be fe'lidan keyin keladi. Formulasi noun, ya'ni ot plus to be plus adjective. Mana noun plus to be plus adjective. Hop, demak bunda to be fe'lidan keyin kelyapti sifatimiz. Masalan, the room is small. Xona kichkina. The room is small. She is happy. U xursand. The flower is red. Gul qizil kabi.